Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mamlakatimiz iqtisodiyotida muhim ahamiyat kasb etuvchi elektrotexnika sanoati korxonalari tomonidan 2024-yil 1-chorak yakunlari bilan ishlab chiqarish hajmi 5.1 trillion so'mni, eksport hajmi esa 243.2 million dollarni tashkil etdi. Bunda 72 mamlakatga 98 eksportchi korxona tomonidan 200 dan ortiq mahsulotlar eksport qilindi. Eng ahamiyatlisi 16 yangi korxona ilk marotaba o'z mahsulotlarini xorijga olib chiqish imkoniyatiga ega bo'ldi. Bundan tashqari, elektrotexnika sanoati tarixida ilk marotaba Kanada va Amerika Qo'shma Shtatlariga eksport amalga oshirildi. Italiya va Hindiston davlatlariga esa kabel sim va mis quvurlar eksporti yo'lga qo'yildi. GSP Plus imkoniyatlaridan foydalangan holda esa milliy elektrotexnika mahsulotlari Yevropaning 6 mamlakatiga kirib bordi. Xorijiy brendlarni jalb qilish yo'nalishida esa Yaponiyaning GVC, Xitoyning TCL savdo belgisi ostida esa maishiy texnika mahsulotlari ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Mahalliylashtirish dasturi doirasida esa 830 milliard so'mlik mahsulotlar ishlab chiqarildi. Ma'lumki, elektrotexnika sanoatida mis xom ashyosi muhim ahamiyatga ega. Bu borada tizim korxonalari tomonidan o'tgan 3 oyda 18 ming tonna mis qayta ishlangan. Investitsiyalar dasturi doirasida esa umumiy qiymati 75.6 million dollarlik investitsiya mablag'lari o'zlashtirildi. Shundan 65 million dollar mablag' to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar hissasiga to'g'ri keladi. Uyushmaga a'zo korxonalar tomonidan budjetga to'lovlar miqdori 203 milliard so'mni tashkil etgan. New Cooperation portali orqali esa 374 savdo shartnomalari tuzilgan bo'lib, shundan qariyb 25 milliard so'mlik mahsulotlar savdosi amalga oshirildi. Bundan tashqari, yil yakunigacha hududlarda jami qiymati 485 million dollarlik 85 yangi loyiha ishga tushiriladi. Buning natijasida 4395 yangi ish joylari tashkil etiladi. 2024-yil yakunlari bilan esa ishlab chiqarish salohiyatini 20% ga oshirib, eksport hajmini 1,5 milliard dollarga yetkazish maqsad qilingan. Bundan tashqari, mis xom ashyosini qayta ishlash 140 ming tonnaga yetkaziladi. Ohangaron tumanidagi mis klasterida 5 loyiha, Buxoro viloyatida ham maishiy texnikalar ishlab chiqarishga ixtisoslashgan texnopark o'z faoliyatini boshlaydi. 2024-yil yakuni bilan Qarshi shahrida 300 megavatli, Nukus shahrida 200 megavatli quyosh paneli ishlab chiqarish loyihalari ishga tushiriladi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.